İslomda ayollarning soch qirqishlari mumkinmi? Shuningdek, ayol sartaroshlar erkaklarning sochlarini kesishlari haqida shariat hukmi qanday? İslomda ayollarni soch qirqishlari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, nafaqat İslomda, balki İslomda bo'lmagan xalqlar ham qadimda ayollarning sochlari uzun bo'lishini tarafdori bo'lganlar. Barcha xalqlarda ayollarning uzun sochli bo'lishlari go'zallik ramzi bo'lgan. Ayol qizlarni husni jamoli, qaddi qomatini vasfida uzun sochlar alohida imtiyoz tariqasida o'rin tutib kelgan. Mana shu ma'noda doimiy ravishda adabiyotlarga, tarixiy manbalarga murojaat qilgan odamlar shu ayollarni uzun sochlaridan madhi, go'zallik, jamol demak ramzi sifatida bu narsani tushunib kelingan. Bizning shariatimizda ham mana shu ma'noga alohida e'tibor berilgan. Misol uchun uzun sochi bor ayol qizlarni sochlarini yaxshilab o'rib olgan hollari bo'lsa, usul paytda o'sha o'rimlarini yechmasdan boshining etiga suv, ya'ni sochni tagiga suv tegizish bilan usul qilsa-yu, qolgan o'rilgan tarafini yuvmasa ham mayli degan hukmlar chiqqan. Albatta, bu shar'iy hukmlarni chiqishi o'sha paytdagi ayollarning ko'pchiligi, deyarli barchasi uzun sochlik bo'lganliklarini siz bilan bizga bildiradi. Sochni qirqish, ayniqsa juda kalta qilib qirqish yaxshi emasligi to'g'risida hukmlar bor. Ayniqsa ayollar sochlarini qirqib erkaklarnikiga o'xshatib olishi harom, qattiyan harom hisoblanadi. Bu mumkin emas, chunki hadislarda erkaklarni ayollarga o'xshash holiga kirishi, ayollarning erkaklarga o'xshash holiga kirishi qattiq qoralangan, harom qilingan. Shuning uchun shariat hukmi bo'yicha ayollarning o'z sochlarini erkaklarniki kabi qilib qirqib olishlari harom hisoblanadi, mutlaqo mumkin emas. Xo'p, endi ayol kishining sartaroshlik qilib erkak kishilarning sochlarini demak qirqishi, olishi, qandaydir bir shaklga kiritishi ma'nosida sartaroshlik xizmatini qilishi to'g'risida so'z ketadigan bo'lsa, albatta mo'mina muslima ayollar uchun bu narsa joiz emas. Chunki unda nomahram erkakni boshini ushlashi, badaniga qo'lini tegishi, u bilan yolg'iz qolishi kabi ko'pgina noshar'iy holatlarga duchor bo'linadi. Shuningdek, aksincha erkak sartaroshlar ayollarni sochini demak qirqishi yoki ularni tarashi yoki ularga turli shakllarni kiritib bezash ishlarini qilish holatlari ham qattiyan man qilingan. Bu ham nomahramlik yuzasidan joiz bo'lmagan narsa hisoblanadi. Bu ma'noni biz yaxshi tushunib olishimiz, unga amal qilishimiz lozim va lobuddir.